Jonimga tegib ketdingiz, tushundingizmi? San ham meni to'ydirib yubording, xit bo'lib ketdim. Ketaman xohlasangiz. Bor, ket, ketsang qayerga borasan? E, короче, ketdim. Bor, so'r, nari borsa onangga borasan-da. Rostdan ketib yuboribdi. Yetib oldimikan? Bekor ketyapman-da. Qaytsammikan? E, yo ketaman. Nima deb bahona qilsamikin, a? Zarakchini bahona qilaman-da, yarashib olaman. Zo'r bo'ladi. Voy! Qildilar. Baqirma, shallaqqa, zarakchigim so'rab telefon qilyapman. O'lib turganim yo'q, sen telefon qilaman deb. Qilmayman zaratchiki so'rab. Do'dir bo'lganingizdan keyin yo'qotasiz. Bekor urishdimmi? Qornim ochib qo'ygandir, bo'g'irsog'immi? Mayli. Endi qilsalar yarashib olaman. Men erkak kishiman-u. Xotinim-u. Hozir telefon qilib yarashib olaman. Ertaga bor olib kelaman. Men ertaga bor olib kelaman, hozir bor olib kelaman. Les rêves des amoureux. E, chiqdingmi? Senga gul olib keldim. O'zi senda bo'ldi-da birinchi ayib. Tushunmadim. Manda qanaqa ayib bo'ladi? Baqirding-ku. Voy, siz birinchi baqirdingiz-ku. O'zing yo'q narsani qidirtirding menga. Adajonisi, undan boshlanmadi ko'rish. Nimadan boshlanadi unda? Sizni kech kelishingizdan boshlandi, O, tushundingizmi? men kech kelsam salla uchun yuribman ko'chada. Qasamga tegyapsiz, O, tushunyapsizmi? bekorga yurgan bo'lsam yetsam bo'lardi menga. Bekorga yurmayapsiz. Gulingiz boshingizda qolsin. Boqmayaptimi? Boqmayapti. So'ng yo'qol uyingga. Yo'qoling, man. Bari вообще jonim.